Урматтуу гүл сүйүүчүлөр, салам баардыгыңыздарга. Бүгүн 26-апрель 2021-жыл. Гүл базарга түштүм суроолор боюнча. Гүлдөр тартып көргөзөм. Эгер гүл уруктар, гүлдөр жакса, заказ бериңиздер. Заказдарды жөнөтөбүз Кыргызстандын баардык региондоруна. Gul suyuvchilarga aytaman, assalomu alaykum. Bu индийский канimiz hozir ekiladi olim mart oyida, iyun oyidan ochila boshlaydi, oktyabr, noyabrgacha guli so'ng turadi. Bu georgina, georginamiz 5 цвет i bor. Bu hozir ekilsa, iyun oyidan qor yoqquncha guli bilan turadi, juda so'ng katta katta gullaydi. A bu kelin gulimiz maydasi 10 so'mdan, bu 15 so'mdan. Bari цвет i bor. Hamma цвет i bor. Клубника, клубника ni 5 so'mdan sotyapmiz. Бишкекский сорт. Tunme meva qiladi. Только avgust oyida dam oladi. А вот хризантема. Смотри, белый и желтый. Майский, may oyidan qor yoqquncha gullaydi. Tinmay. Shivir-shivir, как букетный похоже. Bular donasi штука 5 so'mdan. A pion, pionda розовый цвет i bor bizda. Donasi bir зуб i 70 so'mdan, bir shaqinasi. A agar topi bo'linmagan bo'lsa, 1000 so'mga to'g'ri keladi. A там капуста цвету. Bunimiz bir to'pi 250 so'm. Juda ham so'ng gullaydi. Bu многолетний, одна капуста ni ekamiz ajratib, shu шарик holatiga keladi. И лимончик bor. Bu сахар bilan давление ga лечебный. Лист ini olib ichamiz. Bunimiz 250 so'm. И кактус. А мне кактус 100 рублей, потому что горшок некрасивая. А вот там georginani mashinday gullaydi xona, rosa chiroyli. Hamma цвет i bor. Buni donasi 10 so'mdan. Eng yaxshi. Gartenza, gullarda malikasi. Bu gartenzamiz многолетний, may oyidan qor yoqquncha gullab turadi. Настоящий gartenza, белый si, hashakisi emas. Masha bir to'pi, xullas 700 so'm deyapmiz. Настоящий Rossiyadan keltirilgan gartenza bu. Yaxshi, настоящий. А bular kimniki? Bu соседка. Соседка qancha? Соседка. Hozir savdo qilyotadi o'xshaysiz, siz bilmaysizki basin. Men bilaman. Bu соседом цвету одна nama paketi 50 so'mdan, bular 50 so'mdan, да. Называется хризантема. Белый и желтый. А вот там флокс. Одна пакета 100 so'm deyapmiz. А вот хризантема разные и помидор есть. Помидор на 100 рублей 40 штук. А вот там декоративный цветок. А u цветок imiz nechida? 50 so'mdan. 50 so'mdan. Tulponlarimiz 15 so'mdan. 15 so'mdan. A bu aytib qo'yingiz. Ularni u yoqqa. Oleandr. Oleandr qancha? Oleandr degan gul ekan. Qancha dedingiz? 150 so'm. Geranlar qancha? Qancha bular? Молоча и бегония. Сальвия 100 so'mga 5 ten ekan. Assalomu alaykum. Petunya qancha? 20 ta. Chinigul qancha? Tagets degan gul ekan bu 20 so'm штука. Bu bananza 20 so'm. Olov gul. Olov 20 so'm. Китайский роза. Qancha китайская роза 80 da? Kalanxo'ya? Bu ham 80. 80. Mini rozalar bor. Qanchadan bular? 80 so'mga berib turibman. 100 so'm, 80 so'm. Королевский герань 150 so'm. Королевский герань 150 so'm. Gitarachi? Gitara 100 so'm. 100 so'm. Palma 100 so'm. Palma 100. Malachaya 150 so'm. 150 so'm. Шифлера 150 so'm ekan. Bular горшок ka egiladi ekan bardigi. Горшок ka? Bunalar jergullar. Bular jerga egiladi ekan. Qor tushguncha ochilaveradi. Qor tushguncha ochiladi deydi. Многолетнее растение, морозко, азыр эгилет дейт. Канча? 20 сом, а? 20 сом. Keyingi yili gulli. Качан гүлдөйт дейсиз? Keyingi yili. Keyingi, а? 2 yil. 2 жылдан кийин гүлдөйт экен морозко. Веселые ребята. Веселые ребята канча? 80. 80 сом. Веселые ребята деп аталат экен. Герандар 100 сомдон дейт, эшикке, үйгө коюлат экен. Подоконникке. Кара шахзода. Канча? 180. 180 сом. Или черный принц, да? 180. Дагы кандай гүлдөрүңүз бар? Примула 50 сом. Фуксия балерина 500 сом экен. Aldı deb hozirgi momentda ekaverasiz. Уже quyosh nuri kunga ekish kerak. Ochiladi, cho'ng-cho'ng bo'ladi. Канча сом? Bular 25 so'mdan, mala собачка 20 so'mdan. Собачка канча? 20 so'm bular. 20 сом. Hop, petuniyalar bor. Канча? Bular 20 so'm, petuniyalar tushib beramiz sizga chekib olasiz. Verbeniya. Verbeniya канча? 20 so'm. Бардыгы эле 20. Bular margarita pachkada 10 tadan bo'ladi, 70 so'mdan. Пачкада 10дон болот экен, 70 сом маргаритка. 70 so'm pachkasi. Ichida 10 ta bor. Petuniya. Канча? 20 so'm tushirib beraman ekan. Канча булар? 250 so'm. 50 сом. Малина 15 сом экен. Nima u? Не деген дедиңиз? Gramofon, gramofon. Граммофон? Канча сом? Bular ikkitasi 150, uchta qoldi 250. Экөө 150. Граммофон деген гүл экен. Бул кандай ачылат? O'zi o'tiga tushib ketadi o'zi, ham. Baka ko'k, baka kuzga borib qizil bo'lib qoladi baka. Gullaveradi o'zi. Yo'q, mana ham olib bering. Mana uyasi 100 so'm. O primula 100 so'm, floks 15 so'm. Indiyskiy kam bor, akalasi ham uzuni ham bor. 120 so'm. Nima u? Rozalar 40 so'm ekan kilosi. Бардык розалардын түрү 40 сомдон экен. Кайсыл роза? Mana ular. Tikani yo'q, голландский разноцветный 30dan. Molar o'zimizni местныйlar 40dan. 10 oyam bor, местный 10, meniki narigi. Кайсы? 50dan. Булбу? 50дөнбү? Pishadi. Кандай? 4 yo'l, 5 yo'l pishadi bir yilda. Bir жылдабы? To'xtamay pishaveradi, kul ko'p edi. Черный принц. Канчадан? Pachkasi 50 so'm, ichi. Пачкасы 50 сом экен. Моника. Канчадан? 40 so'mdan, ichi. Роза Моника 40 сом. Черная магия тоже 40 сом, э? Nomi Levin deb qo'yadi quyongul. Mayni oxirida iyundan boshlab qorchoqcha ochilaveradi. Ko'p многолетний. Многолетний. Nomi Sinya deb qo'yadi. Bo'yi qisqasidan erta yozdan boshlab ham qorchoqcha ochiladi. Bir jillik. Astra bordoviy qizil. Bu avgustdan ochiladi, qorchoqcha ochiladi. Petuniya bor, многолетний. Bo'ylari qisqaroq bo'ladi. Har xil svetda ochiladi. Joyimdan boshlab Qoshiq qancha? Qoshiqlar 20 so'mdan, 53 qoshiq qilib beraveramiz. Vasilok qancha? Vasilok ham shunday. Mana chirmoq gullarimiz bor. So'laka qiladigan. Qancha bular? Bular qoshiq 10 so'mdan. Buni archaga o'xshagani bor. So'laka qiladigan. Yargina bor, ismli ребята, карликовый. Erta yozdan boshlab qorchoqcha ochiladi. Зелень lar bor, укроп, kashmishlar. Qancha bular? Stakanlar 10 so'mdan. Rayhon, jambul, qizilcha, to'g'ri bor. Грунт lar 150 so'm deb grunt. Kilosi qancha? 80 so'm ekan. 20dan qanchagacha? 20 so'mdan. 50-60 so'm ekan. Мына цветной lar qancha? 10 so'mdan 300 so'mgacha ekan. 40 so'm, 40 so'm. 70 so'm, 60 so'm. Изгород dor 200 so'm, shamshod deb ataladi ekan, bir 200 so'm. Mana shuncha bo'ladi. Mana ja katta bo'ladi. Donasini 3 so'mdan beradi. Donasi. Bo'ldi. 50 so'm, сирийский roza, kalina degan gul daraxt bo'ladi o'zi. Ko'chalarga ekasiz. Qancha berasiz? Сирийский roza. Mola 150 so'mdan, bu ham 150 so'm. Сирийский roza qachon egiladi? Hozir ekasizda, bular iyundan gul kerak. Iyun oyi. Iyundan gullaydi. Kalinach? Kalina ham o'shanda. Bular daraxt bo'ladi mana. Mana bu кустарник bo'ladi. Bu 3 metrga qadar. Ular nimalar? O jannat guli, ona guli. Qancha jannat gul? Bular 150 dan beradi. Yaxshi gul. 150 dan. Bu ham 3 oy gullaydi. Mana bu индийский сирень. Mana bu ham 4 oy gullaydi. To'xtab. Кустарник bo'ladi, daraxt. Mana bu drok degan gul, sarig'i qoldi faqat. Sariq, qizili qolmadi. Bu ham 3 oy gullaydi. Gulidan atir jiti keladi, mashlan bari. Donasi qancha? Bular 150 so'm. Buni ham 100 so'mdan 150 so'm katta kishi qarab beradi. Mo floks degan gul. Многолетний, ko'p jildir. Tomirdan ko'pi. Розовый bormi? Kuchisi bor, oqi bor, qizili bor, 3 xil tusda ochiladi. Qizili oq, taq. Сиреневый, 3 xil tusda ochiladi. Qancha bular? Bular tovi eja 50 so'm, 100 so'm beryapti. Mana bir tovini. Mana. Manalar 50 so'mdan eja. Ko'rdingizmi? Mana фиолетовый. Mana olsa qizil mana. Oqi bor eja mana, manalar oq. Yo'llar 150 dan beradi.